Assalomu alaykum, hurmatli obunachilarimiz, bizni YouTube platformamizda kuzatuvchilar. Mana avtosalonimizda mana BYD Song L mashinamiz sotuvga qo'yuvdik. Mana bugun o'zini egasini topib turibdi. Mashinamiz Farg'ona viloyatiga nasib bo'ldi. Do'stimiz Obu Bakirga mana kelib avtosalonimizda shu mashinani bir yuragimga jiz etdi dedi. Baraka topib qo'ydik. Darrov hujjatlarni rasmiylashtirib, do'stim endi Farg'onaga mana qaratib qo'ydik. Mashinamizni zaryadlarini to'ldir qilib, muborak bo'lsin, Obu Bakir, mashina. Rahmat, rahmat. Yaxshi kunlarga haydang. Mashinalarimiz ichida eng yaxshi, eng chiroyligi nasib bo'ldi, Xudo xohlasa. Ha, alhamdulillah. Keluvdi, ko'ruvdi mashinada, ma'qul keldi bizga. Alhamdulillah, mana dokumentlarni ham tezda qilib berishdi. Mashina zo'r, bizga ma'qul. Alhamdulillah. Rahmat sizlarga. Salomat Salomat bo'linglar. bo'ling. Baraka Hurmatli topinglar. obunachilarimiz, bizdan uzoqlashmanglar. Bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xohlasa yangilikni zo'rlari hali oldinda. Assortimentlarimiz katta. Mega Avto 7070 xizmatinglarda kelinglar, ko'rganda ko'rishguncha. Salomat bo'linglar. Rahmat e'tibor uchun.